Ona, ona canım ha. Boru yokluğunuz sezilmeydi ya. Hamma o'z qadrini bilib yuribdi. Sizning ko'nglingiz hech buzilmaydi ya. Onama, onam. Siz ham o'zingizni o'ylang ozgina. Qo'lingizni bering ko'zimga bosay, lablarimga bosay, yuzimga bosay. Siz ham ona bo'lib loqal bir bor noshut bolangizdan qilmaysizgina. Bilaman. Men nodon bilaman ona. Tunlar yuragingiz og'rishligini. Soppa-soq bolamni o'ylayman yana. Peshonasiga bosib har kuni. Onama, onam. Men yaxshiman deysiz, kulib qo'yasiz. Bilmasin deysizmi xastaligimni? Men ham ona jonim sizga qo'shilib aldab yuribman-da o'zim-o'zimni. Onama, onam. Yuragim uzilar qo'yib xayolni. Shaksiz to'lmaydimi bir kun paymona? Xastaman deng, og'riyapman deng. Meni aldab qo'ymang jon, ona. Ayting, bolam meni doktorga eltdi. Men ham odamman deng, hamma eshitsin. Sizni holingizdan xabar olmasdan she'r yozgan mana shu qo'llarim sinsin. Onama, onam, kiyim olib berding, ro'mol keltirding, yonimdan siljima ketma o'ltirding. Axir shunchalar ham bo'larmi odam? Nega yuragingiz bunchalar ham keng? Onama, onam, dardingizni olay, dardingiz olay, jonimni beray-yu yuring, og'rimay. Bir umr, bir umr bolam deb jonini bergan. Endi yashay qoling, bir kun yig'lamay. Yursam davralarda arzanda bo'lib. Sharaflarga to'lib, shonlarga to'lib. O'sha kunlarimga keting, onajon. Ko'nglimni to'ldiring yonimda bo'lib. Xudo, xudovandim qudrating ko'rsat. Kuyda ham, dilda ham, tilda ham nola. Onamni olmay tur, olmay tur faqat. Yonimda yursinlar, mushtiparginam.